ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، Duhan surasının 3. ayeti de Allah aytadı: İnna kunna munzirin. Elbette biz munzir, ogohlantiruvchi bo'lgandirmiz deydi. Bugün 18 aprel 2024 yıl Asma-ül Husna silsilasidan 117. ders munzir ismini o'rganamiz. Munzir nazara so'zidan kelib chiqqan lug'atda. Arab tilida nazara degani nazara, oqibati lozim bo'lgan xatarli bir ish degani. Shuning uchun ham nazr degan gapni eshitganmiz. Nazr qilish, ya'ni oqibati lozim bo'lgan xatarli bir ishni zimmaga olib olish degani. Ana shundan olingan nazr so'zi ya'ni. Endi ma'lumki, oqibati lozim bo'lgan xatarli ishlardan ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun ham ehtiyot bo'lishga chaqiriq, ya'ni ogohlantirishlik deya ham inzor deb nomlanadi. Ogohlantiruvchini munzir deyiladi yoki nazir ham deyiladi. Endi Alloh azza va jalladek ogohlantiruvchi bormi? Asli insoniyat nargi dunyo borligidan, u yoqda jahannam borligidan, qiyomatda qabrda hal qanday dahshatlar uni kutayotganligidan g'ofil edi inson. Qayerdan bildik mana shu narsalarni? Oqibatda bir xatarlik narsalar turganligini Alloh ogohlantirdi bizga. Ana shundan ogohlantiruvchi Allohni munzir deyiladi. Bu ham Allohni xabari ismlaridan, Allohni sifatlaridan. Aksar ulamolar Asmaul Husna safidan deb zikr qilmaydi. Faqat Ibn al-Arabiy, Ibn al-Vazir munzir ismini Asmaul Husnadan deb zikr qilishgan. Ibn Manda esa nazir ismini Asma husnidan zikr qilgan. Chunki qarasak, Qur'onda bu ko'plik tarzida keldi. Masalan, o'tgan darsda aytganimiz mursil ko'plik tarzida keldi-ku. Biz rasul jo'natuvchidirmiz deb. Shunga o'xshash mana bu ham al-munzir deb alohida bir alif lom bilan kelmagan Qur'onda. Munzirin ko'plik tarzida biz ogohlantiruvchidirmiz deb ko'plik tarzida kelgan. Nima uchun ko'plik tarzida kelgan desang, chunki Alloh ko'p narsalar bilan ogohlantiradi-da. Shuning uchun ko'plik tarzida kelgan. Modom baribir Alloh o'zini vasfi deb xabar qildimi shuni? O'zini shunaqa dedimi Alloh? Alloh haqida xabar qilganda shu ismni aytsangiz bo'ladi. Alloh munzir deb. Biz doim aytib kelyapmiz, Alloh haqida xabar qilish Alloh haqida ism aytishdan keng. Ismlar aniq bir ism tarzida kelgan bo'lish kerak, lekin Alloh haqida xabarlar aytilaveradi. Endi bu ismning ta'siriga qarasak. Borliqda butun borliq orqali Alloh ogohlantirish beradi. Masalan, ba'zan quyosh oy tutilib qoladi, shu ham ogohlantirish. Ba'zan shamollar turib qoladi, bu ham ogohlantirish. Ba'zan suv toshqini keladi, bu ham ogohlantirish. Yong'inlar chiqadi, bu ham ogohlantirish. Yer qimirlaydi, bu ham ogohlantirish. Alloh oyatda aytgandek, uzron au nuzro. Uzr qoyim qilib yoki ogohlantirib Alloh mana shu narsalarni jo'natadi. Butun tabiatni Alloh ogohlantiruvchi qilib qo'ygan. Inson agar sondan chiqa boshlasa, o'sha narsalar tanbih beradi. Buni tushunish uchun bir misollar aytaman. Mana uylarda qarasangiz, yong'in chiqqanda tutagach sirena chaladi. Chiyillab ogohlantirish beradi. Ana shunga o'xshab insoniyat ham tutay boshlasa, ya'ni sondan chiqib Allohga osiy bo'la boshlasa, Alloh tabiatni shunaqangi sirena chalaydigan qilib qo'ygan. Shamollar turib qolishi, hozir aytganimdek, yerlar qimillab qolishi ogohlantirish bular hammasi. Yoki masalan, siz yo'lda haydab ketyapsiz. Agar yo'lda sekin yo'l chetiga chiqib keta boshlasangiz, boshlab bilan zamonaviy shaharlarda yo'lda chetida shunaqangi bir moslama, ya'ni shunday bir asfalt o'rnatilganki, mashinani
yo'l chetiga chiqa boshlaganda dirin dirin qilib boloniga urilib asfalt ovoz chiqara boshlaydi. Ogohlantirish beradi, yo'ldan chiqib ketyapsan deydi. Ana shunga o'xshash demoqchiman, Alloh tabiatda butun atrofimizdagi narsalarni bizga ogohlantiruvchi qilib bergan. Hamma narsa bilan Alloh bizga ogohlantirish beradi. Ana shu uzron av nuzro degani. Uzr qoyim qiladi yoki ogohlantiradi. Hatto jinlar ogohlantiruvchi. Alloh aytgan vallau ila qaumihim munzirin. Ular ham qavmiga munzir bo'lib bordilar degan, ogohlantiruvchi bo'lib. Endi insondagi ta'siriga qarsak, insonlar ichidan xos munzirlar, nazirlar chiqaradi Alloh. Ularki payg'ambarlar, payg'ambarlardan keyin ularning merosxo'rlari, da'vatchilar. Alloh aytgan va ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Biz qanday bir shaharni halok qilgan bo'lsak, albatta unga munzirlar bo'lgan, bitta ham emas qarang. Bitta munzir emas, munzirlar. Qancha qancha ogohlantiruvchilar bo'lgan, keyin halok qilgan. Va min ummatin illa xala fiha nazir deydi. Qanday ummat bo'lsin, unda nazir o'tgan. Ana shu ogohlantiruvchi degan. Shuning uchun ham biror shahar yoki biror zamonda, ya'ni makon va zamonda Allohning dinini odamlarga yetkazuvchidan xoliligini topmaysan. Albatta Allohning dinini o'sha yerda yetkazuvchi bo'ladi. Qanaqangi tilda bo'lsin, qanaqangi zamonda bo'lsin. Ana shu Allohning so'zining tasdig'i qanday ummat bo'lsin, unda nazir bor. Qanday shaharda Alloh halok qilgan bo'lsa, unga birmas bir nechalab ogohlantiruvchi jo'natgan bo'ladi, keyin halok qiladi. Ular gapga kirmagandan keyin. Odamzod qiziq ekanda, odamlar ana shu munzirlarning ovozini o'chirishni istaydi. Bu nimaga o'xshaydi? Uydagi haligi sirinani uzib qo'yishga o'xshaydi, chiyilla urib jonga tegyapti. Ha, chiyilla urib jonga tegar, lekin bir kun yonib ketsang, keyin o'sha chiyillashni orzu qilib qolasan. Shu chiyillagan narsa qani ekan, aytmab tushdim. Yoki yo'l chetidagi haligi ovoz chiqaradigan asfaltni bir gumroq kelib qirib tashlayapti. Nimaga qiryapsan desa, aytayaptiki, "Ha, mashina haydasak, g'ing'illab jonga tegyapti" desa. Ha, bu g'ing'illab jonga tegani bilan sen to'g'ri yur. G'ing'illamaydi, bu joningga tegmaydi. Insonlar da'vatchilar ovozini o'chirishga harakat qilishi ana shunga o'xshaydi debman. Bu baqirib jonga tegdi. Bu qasam bo'lsa hammani yomonlaydi deydi. Sen to'g'ri yur, baqirmaydi senga. Endi shariatdagi ta'siriga qarasak, Allohning munzirligini. Shariat o'zi inzordan iborat, ogohlantirishdan ya'ni. Mana Odam alayhissalomga qarang, birinchi kelgan ogohlantirish shu daraxtga yaqinlashmoq. Undan keyin aytdik, shariatlar borgan sari rivojlanib boraverdi, chunki odamlarning ma'siyat gunohlari ko'payib boraverdi. Ana shunday qilib keyin inzorlar ham ko'payib kelaverdi, ogohlantirishlar ham. Shuning uchun Alloh aytgan, "Tabarakallazi nazzala al-furqona ala abdihi liyakuna lil alamina nazira." Alloh shunday taborak, barakatlik zotki, u bandasiga furqon nozil qilgan. Butun olamlarga nazir bo'lishligi uchun bandasi. Payg'ambar alayhissalom butun olamga nazir, ya'ni ogohlantiruvchi bo'lib kelgan. Bugun tabiatni muhofaza qilish bo'linmalari bor. Ulardan bir gapni eshitasiz. U yoqda toshqin, bu yoqda zilzila bo'laversa yer yuzida, tabiat ogohlantirish beryapti deydi. Dunyo bizni ogohlantiryapti deydi. Tabiatdan avval mana butun olamlarga nazir bo'lib, Alloh senga ogohlantiruvchi jo'natgan. Inson ichidan tabiatdagi bir maxluqlardan emas, insonlarni o'zidan ogohlantiruvchi jo'natgan. Agar o'sha ogohlantiruvchining gapiga kirsang, shariatiga amal qilsang, hech tabiatni ogohlantirishga hojat qolmaydi. Alloh aytadi: "Rusulan mubashshirin va mundirin li'alla yakuna lin-nas 'alalloh hujja ba'da ar-rusul." Payg'ambarlarda Alloh xushxabar beruvchi va munzirin, ogohlantiruvchi qilib jo'natadi, toki insonlarni Allohning oldida payg'ambarlardan keyin hujjati qolmasin. Aytmabsan bizga deya olmasin ya'ni. Demak, butun shariat ana shunday ogohlantirish uchun kelgan. Endi qiyomatdagi ta'sirini qanday ko'ramiz? Qiyomatda insonlarga nazir kelmaganmidi deb azoblanadilar. Alloh aytadi, qarang: "Ya ma'sharol jinni va ins, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati va yunzirunakum liqa'a yawmikum hada?" Ey jinlar va insonlar jamoati, sizlarga o'zingizlardan bo'lgan payg'ambarlar kelib, mening oyatlarimni qissa qilmaganmidi? Mana shu kunga yo'liqishlikni sizlarga ogohlantirmaganmidi deydi. Demak, hamma ogohlantirish mana shu kunda degan. O'sha kun keldi-ku mana deydi.
Ular esa o'ziga o'zi guvohlik beradi. Kelgandi, ogohlantirgandi deydi. Yana Alloh aytadi: "Kullama ulqiya fiha fawjun salahum khazanatuha alam yatikum nazir? Qalu bala qad ja'ana nazir." Fakazzabna. Har qachon jahannamga bir tup loqtirilsa, jahannam posbonlari ulardan so'rar ekan: "Sizlarga nazir kelmaganmi?" Ular aytishdiki, "Batahqiq bizga nazir kelganda biz uni yolg'onchi degandik. Havozing o'chsin degandik." Xuddiki bu yuqorida aytganim misolimda uying yonib ketgandan keyin o't o'chiruvchilarni chaqirsang, ha uyingda sirena yo'qmidi, o't o'chirishni ogohlantiradigan deydi-ku. Sen aytasan shunda, "Bor edi, men uzib qo'ygandim uni" deysan. Keyin nima deydi shunda senga qarab? "Battar bo'l" deydi. Insonlar jahannamda yonar ekan, ana shu so'raladi: "Sizlarga ana shu jahannam yong'inini ogohlantiruvchi sirena, ya'ni nazir kelmaganmidi?" deydi. Ular aytadi: "Kelgandi, biz uni ovozing o'chsin degandik" deydi. "Endi yoninglar" deyiladi. "O'zinglar o'chirgan ekansizlar ovozini, mana endi ovoz yo'q, yoninglar. Endi bandaning nasibasi bo'lsin. Birinchidan, Allohni ogohlantirishlarini anglay bilish kerak. Xoh shar'iy ogohlantirishimi Allohni, mana Qur'onda, sunnatda kelgan ogohlantirishlar. Xoh kavniy ogohlantirishlarimi, atrof muhitda, tabiatda bo'layotgan ogohlantirishlar. Mana shulardan so'ng anglash kerak. Gumroh bo'lib o'tib ketavermasdan. Alloh kofirlar haqida aytgan: "Savabun alayhim anzartahum am lam tunzirhum?" Ogohlantirdingizmi, ogohlantirdingizmi ularga barobar deb. Mu'min odam unday bo'lmaydi. Ogohlantirish kelyapti, shariatdan ham, tabiatdan ham deb shunga qarab qovushini to'g'rilab oladi. Bu narsalar tabiiy hodisa deb qabul qilmaslik kerak. Atrofda bo'layotgan ogohlantirishlarni. Gumroh qalbi qotgan insonlargina shunaqa deydi. Mana ot qavmini qarang. Payg'ambarni yolg'onga chiqarganda nazir degani. Nazir ularga aytgan: "Kutinglar endi balo kelishligini" degan. "Hey, aytaverasan-da" deyishgan. Qizig'i, balo kela boshlagan ham osmonni qop-qora bo'lib qoplab, bulut qoplab kelyapti. Ular nima degan? "Ha, bu o'tkinchi, shunchaki to'planib qolgan bulut. Hozir yomg'ir yog'adi, ochib ketadi hammasi" degan. Ko'ryapsizmi, odam gumroh bo'lsa shunaqa bo'ladi. Nazirni yolg'onga chiqaradi-da, o'sha nazir aytgan narsa sodir bo'lib turganda ham, "Ha, bu emas" deydi. "Ha, bu hamma narsani unga yuradimi? Hamma narsa Allohning qahriga yuradimi? Bu tabiiy hodisa deb turadi. Nima bo'lgan davomida o'shanda otqomiga? Bal huwa mastajaltum bih. Bu hech qanday o'tkinchi yomg'ir emas, sizlar shoshildirgan azob" deyilgan. O'shunday qattiq bir tornado kelayotgan bo'lgan. Rihun fiha azabun alim. Alamlik azob. Tudammiru kulli shay'in bi amri robbiha. Robbisining amri bilan hamma narsani yakson qilgani kelayotgan shamol bo'lgan. Hozir ham xuddi shunaqangi narsalar takrorlanyapti. Gumrohlarga qarasangiz, tabiiy hodisa deb o'tiribdi. Alloh ogohlantiryapti deb tushunmaydi. Mana shariat bilan ogohlantirilganda tushunmagandan keyin endi seni Alloh tabiat kavniy oyatlar bilan ogohlantiryapti. Zilzila bo'ladi, hali qarasangiz bu yoqda. Suv toshqini bo'ladi, hali qarasangiz bu yoqda. Kuni kecha Dubayda yopirilib kelgan katta bir selni qarang. Osmonda kelishligini ko'rib, uni qop-qorong'i bo'lib, xuddiki mana shu ot qavmiga kelgan azobni eslaysiz. O'tirishib hali ham tabiiy hodisa ochib ketadi. Hammadan sen senga shariatga yurasanmi deb. Alloh mana shu halok qilish kerak bo'lgan odamlar shunaqa bilan. Ogohlantirishni tushunmaydi. Savaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ularga barobar ogohlantirdingmi, ogohlantirmadingmi, ular baribir ishonmaydi. Alloh aytadi Qur'onda qancha oyatlarda: "Fanzur kayfa kana aqibatul munzirin." Qara, ogohlantirilganlarning oqibati qanday bo'lganligiga deydi. Ha, tabiiy hodisa bo'lgan deb o'tiraverma, qara deyapti. Mana faqat o'tmishda o'tib ketgan hodisalar emas. Ot qavmi, Samud qavmiga kelgan ogohlantirishlar, keyin ularga ogohlantirish kor qilmagandan keyin kelgan balolar. Senga ham xuddi shunday bo'ladi deb qarang nima deydi. Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mitla sa'iqati 'ad va Samud. Agar ular yuz o'girsalar da'vatdan, aytingmi, sizlarni Ot va Samud qavmiga kelgan chaqmoq singari chaqmoqdan ogohlantirdim. Ko'ryapsizmi? Ot qavmi bo'lgan u. Hozir senga ot qavmimi bu? Samud qavmi bo'lgan u. Hozir senga Samud qavmimi bu? Demayapti. Misla sa'iqati 'ad va Samud. Anzartukum, men sizlarni ogohlantiraman misldek bo'lishligidan degan. O'sha ot qavmini, Samud qavmini misldek bir balolar kelishligidan. Kelyapti-yu endi buni ko'ryapmiz. Va laqad anzarahum batshatana fatamaru bin nuzur deydi. Bu payg'ambar kelib bizning zarbamizdan ularni ogohlantirsa, ular ogohlantirishlarida shak qildilar deydi. Qamar surasini o'qing.
Her 4-5 oyatning davomida keyfi kana azabi u nuzur deb kelaveradi oyatlar. Qanday bo'lar ekan azobimni ogohlantirishlarini? Unga shak qilganda, uni istehzo qilganda Alloh halok qilib tashlavergan ummatlarni. Ana shundan keyin doim shu oyat takrorlavergan Qamar surasida. Qanday bo'lar ekan azobim va ogohlantirishlarini? Keyfi kana azabi u nuzur. Takror-takror kelgan mana shu oyat. Bu payg'ambarlar emas faqat shuni biling. Mu'minlar ichida bir toifa munzirlar bo'lish kerak. Hamman yelkasini g'ajlab mubashirlik qiladiganlarga emas. Itga suv bersang ham jannatga kirib ketasan, Allohim kechirimlik, Allohim rahimlik deb hamman yelkasini g'ajlayveradigan mubashirlarga emas. Munzirlar bo'lish kerak. Qarang Alloh oyatda nima deydi? Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din va linziru qawmahum idza raja'u ilayhim. Mu'minlar ichidan bir guruh firqalar bo'lsa bo'lmasmidi degan. Dinni faqih bo'laydigan va qavmlarni oldiga qaytgan paytda qavmini inzor qilib ogohlantiradigan degan. Yatafaqqahu fid din va linziru qawmahum deydi. Munzirlik demak payg'ambarga kana xos emas ekan mana. Har bir firqadan bitta munzir bo'lsa bo'lmaydimi deyapti Alloh. Har bir firqaning ichida bitta munzir bo'lishligi kerak ekan. Ikkinchi nasibaga kiramiz mana shundan. Inson o'zi ham munzir bo'lishligi kerak. Allohdan ogohlantirish kerak odamlarni. Minbarga chiqib olib hukumatni azobidan emas. Hozir qarasang, minbarlar Allohni azobidan ogohlantiriladigan joylikdan hukumatni azobidan ogohlantiriladigan joyga aylanib qolgan. Ehtiyot bo'l bola deydi minbarga chiqib olib. Ertaga yig'lab o'tirma deydi. O'ynashma hukumat bilan deydi. Aslida Allohni azobidan ogohlantirilish kerak yurga chiqib. Mu'minlarni minbarga chiqib qo'rqitilmaydi. Minbarga chiqib zolimlarni qo'rqitish kerak. Mu'minlarni ko'ngil ko'tarib ularga xushxabar berish kerak. A bularchi minbarga chiqib zolimlarga xushxabar beradi. Faqat muhtaramlar maqtalinadi. Mu'minlarga esa dag'dag'a qilinadi minbarga chiqib olib. Quloqing qimmatmay o'tir hamming deydi. Bular Allohni istagan yo'lida emasligini Alloh nomi so'zidan bilib oling. Alloh aytadi, Qur'on nima uchun tushgan? Minbarga nima uchun chiqamiz biz? Li tubashshiru bihil muttaqin va tunziru bihi qawman ludda degan. Qur'on bilan taqvodorlarga xushxabar berishligingiz uchun va qaysar sarkash qavmlarni esa ogohlantirishligingiz uchun degan. Ko'ryapsizmi? Qur'onni ko'tarib minbarga chiqib nima qilinar ekan? Qaysar sarkash ana zolimlarni ogohlantirilar ekan. Allohning azobidan qo'rq. Taqvodor mu'minlarga masjidga namoz o'qiyman, Allohni rozi qilaman deb kelgan bechoralarga esa xushxabar berilar ekan. Yo'q, bu kishimiz aksini qiladi. Minbarga chiqib mu'minlarga faqat dag'dag'a qiladi. Zolimlarga faqat xushxabar beradi. Yana Alloh aytadi, qarang. An anzirin nas va bashiril ladina amanu. Odamlarni ogohlantir, iymon keltirganlarga esa bashorat ber deydi. Bular bo'lsa, chiqib minbarga qilgan dag'dag'asi faqat musulmonlar shu masjidga kelib namoz o'qiyman degan bechoralar. O'shalarga dag'dag'a qilgan. Ana tashqarida yurgan odamlarga bo'lsa, ularga faqat xushxabar beradi. Alloh kechirmaydi. Mu'min odam bunaqa bo'lmaydi. Zolimga ogohlantirish beradi, mu'minga esa xushxabar beradi. Ammo munofiq zolimga bashorat beradi, mubashir, ammo mu'minga esa munzir bo'lib oladi. Faqat uni qo'rqitadi. Uchinchi nasiba. Biz odamlarga munzir bo'lgach, endi ular bilan yoqalashavermaymiz. Allohga hisob qo'yamiz. Biz ogohlantirdik. Endi u yog'iga Alloh o'zi javob, ular hisobini qiladi, bular o'zi Alloh taolada javob beradi. Haqiqiy munzir ana shunaqa bo'ladi. Hech qachon men seni ogohlantiribman deb odamlarga so'kish, haqoratlashishga o'tmaydi. Mana Alloh oyatda aytadi, qarang. Inna arsalnaka bil haqqi bashira va nazira va la tus'alu an ashabil jahim. Biz sizni haq bilan xushxabar beruvchi va nazir, ya'ni ogohlantiruvchi qilib jo'natdik. Siz do'zax ashoblaridan so'ralmaysiz deydi. Endi jig'ib yuron bo'lmang. Ogohlantiring bo'ldi. So'ralmaysiz. Haq ahli ana shunaqa bo'ladi. Ammo bugun o'zini haqman deganlarni qarang. Boshqalarni adashganlar deyuvchilarni qarang. Undan so'rang, xo'p, o'sha adashganlar do'zaxga ketadimi deng. Ha, deya olmaydi o'z ko'pchiligi. Ikkinchidan, xo'p, do'zaxga ketadi degan taqdirda ham Alloh aytayaptiki, mana do'zaxlardan sen so'ralmaysan, aytding bo'ldi. Uncha jig'ib yuroning chiqadi. Uncha pishqirasan chiqib olib minbarga. Alaming kelib to'y ham qolmaydi, ma'raka ham, motam ham qolmaydi. Qayerda bo'lsa adashganlar deb chiqib, ularni yomonlayveradi. Bo'ldi, aytding, odamlar tushundi. Ular do'zaxiy bo'lgan taqdirda ham Alloh aytayaptiki, sen xushxabar ber, ogohlantir, bo'ldi, do'zaxiydan so'ralmaysan sen. Shundan bilaveringki, bular hech qachon odamlarni bu do'zaxiyligidan xavotirlangandan bunday jig'ibiron chiqayotganligi yo'q.
ular alamidan shunday jig'ibironni chiqardi. Ularga buyruq keladi shunday jig'ibironni chiqarib. Yana Alloh aytadi: "Va an atluval Qur'on. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi va man dalla fa qul innama ana minal munzirin." Men faqat Qur'onni tilovat qilishga buyurildim. Kim hidoyatlansa, batahqiq o'zining nafsi uchun hidoyatlanibdi. Va kim adashsa, ayting men ogohlantiruvchilardanman xolos. Mu'min odam qarang qanaqa Qur'onni tilovat qiladi. Hidoyatlansang o'zingga deydi. Adashsang men faqat ogohlantiruvchilardanman. Nima qilay endi sen? Mana shunday xotirjamlik bilan faoliyat olib boradi mana odam. 4-chi nasiba. Nazirlikka mubinlikni qo'shish kerak. Qur'onda Alloh doim nazirun mubin deb keltiradi Rasulullohni sifatini. Siz nazirun mubin men deb ayting deydi. Nima degani mubin? Buni mubin ismining tafsirida ham o'tdik. Ya'ni ochiq bayon qilib berib ogohlantirish kerak. Qog'ozga o'rib gapirib, ha o'sha gapda endi tushunavering o'zingiz deb. Unaqa qilib inson nazir bo'lmaydi. Nazirlik mubinlik bilan bo'lish kerak. Aniq bayon qilish kerak, nimadan ogohlanish kerak, nimadan qo'rqish kerak. Nima qilmaylik? Nima qilaylik? Odamlarga uni ochiq aytib berib, ana shunda inson nazirun mubin bo'ladi. Mana tasavvur qiling, uyingizda ana shu nimadan ogohlantiruvchi, yong'indan ogohlantiruvchi narsa chiyillaversa. Lekin hech joyda tutun yo'q. Jig'ibironingiz chiqadimi shu paytda sizni asabingiz o'ynaydimi? Bu nimaga chiyillaveradi? O'zidan o'zi hech qanaqa tutun yo'q deysiz. Qayerda tutun bor? Nima bo'lyapti deysiz? Inson odamlarga chiqib, ehtiyot bo'lishimiz kerak-da, to'g'risida. Nimadan ehtiyot bo'laylik, xo'p, aytmasa buni, ana shunga o'xshaydi. Inson nazirlik qilsa, munzirlik qilsa, odamlarga aytish kerak, nimadan ehtiyot bo'laylik, nimadan munzirlik qilaylik. Qur'onda kelgan, sunnatda kelgan kufrni, shirkni, nifoqni odamlarga bayon qilib berish kerak. Shuningdek, nazirlikka bashirlikni qo'shish kerak. Men aytdim yuqorida, mu'minlarga bashir, munofiq kofirlarga esa nazir bo'lish kerak. 5-chi nasiba. Bir odam senga inzor bersa, ya'ni ogohlantirish bersa, uni qabul qilishni o'rgan. Senga nasihat qilgan odamni o'zingga dushman qilib olma. Afsuski, ko'p odam mana shunaqa. Uni ogohlantirsang, sen hasad qilayotgan bo'lar ekansan. Ko'ra olmayotgan bo'lar ekansan uni. Ichqoralik qilayotgan bo'lar ekansan. Ha, ogohlantiryaptimi, meni foydamga gapiryapti deb qabul qilishni bilmaydi. Yoki ko'p odamlar ogohlantirsa, men qabul qilaman deydi gapda. Lekin boshiga tushsa, o'sha ogohlantirishga aytilinsa, lekin tamomiy turib oladi. Shu bitta misolni qarang, Qur'onda Alloh aytadi: "Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununa ahda min ihda al-umam. Falamma ja'ahum nazirun mazadahum ila nufura." Shunday odamlar bor ediki, Allohga jon jahdi bilan qasam ichib aytar ekan, qaniydi agar bitta ogohlantirish kelsa menga ham ogohlantiruvchi, men o'sha ummatlarning eng hidoyatlangan biri bo'laman der ekan. Qachonki unga ogohlantiruvchi kelgach, bu ogohlantiruvchi ularning nafratidan boshqa narsani ziyoda qilmadi deydi. Ya'ni shunday odamlar bo'lar ekanki, bizga ham bitta ogohlantiruvchi kelsa, biz eng hidoyatlangan odam bo'lamiz. O'sha ogohlantiruvchi nimadan ogohlantirsa, xub deymiz. Uniki gapiga kiramiz. Ummatlarda eng hidoyatlangani bo'lamiz derkan, gapda mana qarang, gapirar ekan avval, kelishdan avval. Lekin kelgandan keyin Alloh aytayaptiki, faqat nafratlanadi deyapti undan. U ularning nafratidan boshqa narsani ziyoda qilmaydi ogohlantiruvchi. Tabiiyki ogohlantiruvchi kelib uni ilgazini qashlab mubashshirlik qilmaydi unga. Ogohlantiruvchi uni ayblarini aytadi, xatolarini aytadi, keyin yoqmaydi unga bu. Faqat va faqat undan nafratlanaveradi deyapti. Vallohi shunday odamlarni ko'rganmiz. Qaniydi bitta odam bo'lsa, meni qo'limdan yetalab Allohga sar, Alloh sari yetalasa deydi. Alloh menga tanishtirsa deydi. O'shanday odamni oldiga kelgandan keyin, Alloh o'rnatgandan keyin undan faqat va faqat nafratlanadi. Aybini aytsa unga, xatolarini tushuntirsa, uni isloh qilishga harakat qilsa, sen meni qadrimga yetmayapsan, sen meni faqat yomonligimni ko'ryapsan, faqat va faqat undan nafratlanaveradi. A men istaganimdek meni ogohlantiryapti mana bu. Men o'zim istagandimki shunaqangi insonni, meni ayblarimni aytadigan insonni demaydi. Mana shundan bilasizki, odamlar nazir kutadi, gapda faqat. Fe'lda nazir kelgandan keyin yoqmaydi hech kimga. Chunki nafsda kibr bor. Alam kelib qoladi ayblarda aytursa. 6-chi nasiba. Ogohlik davr talabi. Ko'p eshitamiz bu gapni. Shunday deyuvchilar sizga nimadan sizni ogohlantiradi? Dunyoyingizda ozroq notinchligi buzilib qolishidan. Dunyoyingizda kimizdir qamalib qolishidan sizni ogohlantirib shunaqa deydi.
Bular ko'pincha sizni haqqa ergashib qo'yishdan ogohlantiradi. Siz odamlarda ogohlik davr talabi deb oxiratdagi ularni jahannamga abadiy qamalishidan ana shunday ogohlantiring. Qur'onda hech bir joyda odamlar dunyosiga bir boshiga balo kelishidan ogohlantiring ularni degan joyini men topolmadim. Ehtiyot bo'lsinlar, dunyolarida tinch yashasinlar degan joyini men topolmadim. Qur'onni qarang, nimadan ogohlantiradi Alloh. Va andirhum yawmal azifa. Yaqinlashib kelayotgan kundan ularni ogohlantiring. U nima? Qiyomat kuni. Idil qulubu ladal hanajir. U kunda qalblar bo'g'izga tiqilgan bo'ladi deydi. Kazimin alamni yutib turibdi insonlar. Ma'ir zolimin min hamimi va la shafi'in yuta. U kunda zolimlarga na bir do'st, na bir itoatchi, shafoatchi topilmaydi deydi. Ko'rasizmi, qarang, odamlarni nimadan ogohlantirish kerak. Hol sizga qarab ertaga panjaraning orqasida yig'lab o'tirasan, kim senga yordam bera olmaydi deydi-ku. Haqqi ergashsang shunaqa deb sendan ogohlantiradi, qo'rqitadi. Aslida mana bu kundan ogohlantirish kerak. Qalblar bo'g'izga tiqiladigan, alamni yutib o'tiradigan, na bir qarin do'st, na bir shafoatchi senga topilmaydigan kundan. Va anzirhum yawmal hasra deydi Alloh. Hasrat kunidan ogohlantiring ularni. Iz qudiyal amr va hum fi ghafla. Unda ish bitgan bo'ladi. Holbuki ular bundan g'aflatda yuribdi deydi. Ertaga kech bo'ladi deydi-ku bugun haqqa amal qilsang. Nimaga kech bo'ladi ertaga? Nima nazarda tutibsan kech bo'ladi deganda? Haqqa amal qilsam ertaga qamalib qolishdan boshqa narsadan qo'rqitmoqchimisan men? Nimasi kech bo'ladi? O'lsam chiqib ketaman-ku baribir o'sha yerdan, to'g'rimi? O'ligimni ham yoki ushlab o'tirasizlarmi? Yoki ruhimni ham qamalib o'tirasizlarmi o'sha yerda? Hech qachon kech bo'lmaydi. Haqqa amal qilib. Haqiqiy ertaga kech bo'lish hasrat chekib, haqqa amal qilmay o'tish bilan bo'ladi. Mana shundan Alloh ogohlantiryapti. Hasrat kunidan ogohlantiring, ish bitgan bo'ladi unda. Ular bo'lsa bundan g'aflatda yuribdi degan. Inna anzarnakum nimadan? Mana hammamiz bilgan Naba surasida keladi. Inna anzarnakum biz sizlarni ogohlantirdik deydi. O'zingizlardan ko'ringlar, nimadan? Haqqa amal qilib ertaga qamalib qolishdanmi? Yo'q. Haqqa amal qilmay azoblanishdan. Inna anzarnakum azaban qoriba. Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Ertaga kishi qaraydi qo'li taqdim qilgan ishlarga. Qariyb tuproqqa aylanib ketsam deydi keyin. Birinchi tushgan oyatlardan payg'ambarimizga. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Oyatlar mana qarang. Ya ayyuhal muddassir nima degan davomida? Qum fandir, turing ogohlantiring degan. Din o'zi ogohlantirish bilan boshlangan. Odamlarni hozir vahobiy bo'lib ketma, salafiy bo'lib ketma. Adashgan firqalarga qo'shilib qolma deb ogohlantiradi. Qarang, asl nimadan ogohlantirish kerak? An anziru an la ilaha illa ana fattaqun degan Alloh. Odamlarni ogohlantiringlar mendan boshqa iloh yo'qligidan, mendangina qo'rqishdan degan. Odamlarni ana shu adashgan firqalarga qo'shilib ketishlikdan ogohlantirganchalik shirkdan ogohlantiryaptimi? Davlatdan qo'rqitganchalik Allohdan qo'rqityaptimi? Yo'q. Bu soxta ogohlantirishlar. Vanzir ashiratakal aqrabin degan Alloh Qur'onda. Yaqin qarindoshlaringni ogohlantir degan. Hozir eshitasiz. Maktabda, televizorlarda ota-onalarga chiqib yig'ilishlar qilib, hoziroq deydi. Bugunoq hozir boring. O'g'lingiz telefonni oling. Qizingiz telefonni oling. Qarang, nimalar eshitib yotibdi ichida deydi. Hech bir mana shularda aytganini eshitdingizmi? Hoziroq boring, bugunoq. Hoziroq boring. O'g'lingiz qo'shiq eshitib yotibdi, o'g'lingiz fahsh munkar ko'rib yotibdi, qizingiz kimlar bilan gaplashib yotibdi, shunga qarang demaydi hech qachon sizga. Ammo haq eshitishda ana shu hozir bor, qarang, eshitib yotibdi, ogohlantiring deydi. Inson aslida qarang, qarindoshlarini nimadan ogohlantirish kerak ekan? Vanzir ashiratakal aqrobin degan. Yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu oyat tushganda nima qilganlar? Ya sabohah deb qichqirganlar. Bu gap ya sabohah degani trivoga degani hozirgi zamon tilida aytganda. Dushman bosib kelsa aytilingan. Hamma to'plangan, bir dushman kelyapti deb o'ylaganda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarga aytganlar, hozir mana shu tepalikni orqasidan dushman kelyapti desam ishonasizlarmi menga degan. Hamma aytgan, ishonamiz, nima bo'lyapti ayt degan. Hech yolg'on uchratmaganmi senda? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyin mana buni qiyomatdan ogohlantirishga buyurib yuborganlar. Men sizlarga qiyomatda dahshatli azobdan ana shuni ogohlantiraman desalar, ana shunda Abu Jahllar, Abu Lahablar haq qurib ketgur. Yana shu gapmi? Yangi gapni o'shanga borib taqayapsanmi? Deb ketib yuborgan tabbat yada Abu Lahab degan oyat tushgan shunda hammamiz bilamiz. Hozir shunaqa Abu Lahablar yo'qmikan? Ana shunday odamlar diqqat diqqat deb hammaga qidiruv ilon ana shunaqangi trivoga bersangiz keyin nima bo'lyaptikan deb kelgandan keyin men sizlarni shirkdan ana shunday ogohlantiraman. Fahsh munkardan shunday ogohlantiraman desangiz, ha, o'lib ketgan shunga shuncha vahma qilasanmi deydi. Ayni Abu Lahablar ana shular hozir. Agar o'shanday paytda
ekstremistlik g'oyalardan sizlarni ogohlantiraman desangiz, sizga ha yaxshi baraka top deydi u. Dindan ogohlantirsangiz ya'ni. Ammo odamlarda shirkdan, nifoqdan, kufr ishlardan, fahsh munkardan ogohlantirsangiz, haq qurib ketib, shuning uchun juvohma qilasanmi deydi. Ana shu Abu Lahablar degan. Endi bu ism bilan duo qilish masalasiga kelsak, biror bir bu ismga bog'lanib kelgan duoni topolmadim. Ammo nomlanish masalasida esa Abdul Munzir ismi qo'yilmagan yaxshi. Munzir ismini o'zini qo'yaverish kerak. Imom Buxoriyda hadis kelgan. Babu tahvil ism ila ismin ahsan minhu deb Imom Buxoriy nom yozganlar, sarloha ya'ni bir ismni yaxshiroq ismga o'zgartirishdir. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Usayd radhiyallohu anhuning o'g'lini yoqimsiz bir ism qo'ygan paytda Munzir ismiga o'zgartirganligini rivoyat qilganlar. Rasululloh uni Munzir deb nomlaganlar. Qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yaxshi ism qo'yish o'rnida Munzir ismini qo'yganlar. Demak, Munzir yaxshi ism. Garchi bu odamlarga yoqmasa-da, faqat sen shu shumlikdan ogohlantiraversan deb, lekin aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoqqan ekan. Odamlarni shu botildan ogohlantiradigan, Allohning azobidan ogohlantiradigan inson bo'lsin deb Rasululloh unga Munzir ismini qo'yganlar. Ana shu bilan qisqacha bu ismga tegishli ma'nolarni o'rgandik. Endi inshaalloh keyingi darsda Munzil ismidan bu mavzuni davom ettiramiz yana. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت